halim ismining ma'nosi allohning muborak ismlaridan biri al halim jazolashga shoshilmaydigan hilimlik bilan yaxshilik qiluvchi demakdir shuningdek ism qur'oni karim lafzlarida ham zikr qilingan alloh shubhasiz mag'firatli rahmdil halim zotdir deyilgan hadisi sharifda ham senda tangriga ma'qul va mahbub bo'luvchi ikki xislat bor halimlik va og'irlik deyilgan ism ma'nosi so'zlari mayin yoqimli yumshoq ko'ngil o'ta mehribon rahmdil karamli keng zot degan ma'nolarni anglatadi ismni e'zozlash hurmatlash va erkalash turlari abdulhalim abduhalim halimbek halimboy halimjon mirzahalim muhammad halim halimnazar halimxon halimxo'ja halimsher halimqul siz o'z ismingiz ma'nosini bilasizmi agarda bilmasangiz bizning kanalimizga kirib o'z ismingiz ma'nosini to'liq bilib olishingiz mumkin sizni albatta kanalimizda kutamiz